Assalomu alaykum. Bugun biz siz bilan interyer dizayn haqida gaplashamiz. Bugungi kunda zamonaviy remontlar interyer dizaynsiz tasavvur qilib bo'lmaydigan holatga keldi. Chunki bugungi kunda uylar kichkinalashib borganligi uchun har bir qarishdan unumli foydalanish bugungi kunda faqatgina interyer dizayn orqali amalga oshadigan bo'lib qoldi. Loyiha qilishda, interyer dizayn qilishda nimalarga ahamiyat berish kerak, nimalarni hisobga olish kerak, barchasini hozir sizlarga qisqacha bo'lsa-da tushuntirib berishga harakat qilaman. Interyer dizayn nima degani? Bugungi kundagi zamonaviy o'sha remontlar bo'lsin, qurilishlar bo'lsin, interyer dizayn qilinadi va interyer dizayn qilingandan keyin siz hali remont boshlamasdan turib, qurilish boshlamasdan turib yakuniy natijani ko'ra olasiz. Sizni uyingiz qanday ko'rinishda bo'ladi, qanaqa ranglarda bo'ladi, nimalar ishlatilgan bo'ladi, barcha hamma detaligacha sizni qilib berilgan interyer dizaynda hamma narsa namoyon bo'ladi, qo'lingizda shunday kaftdek namoyon bo'lgan bo'ladi hamma narsasi, hamma detaligacha. O'shaning uchun biz har doim mutaxassis sifatida tavsiya beramizki, interyer dizayn albatta qilish kerak bo'ladi. Faqat interyer dizayn desa, uni ichida chizmalari bo'ladi, razrezlar bo'ladi, kerak bo'lsa santexnika tochkalari, elektrika tochkalari qayerda joylashgan, qanaqa bo'ladi, hamma narsa ko'rsatilgan bo'ladi. O'zi bu odam kim, interyer dizayn haqida gapirishga nima tajribalari bor deyilgan savollarga ham hozir qisqacha javob berib o'taman. Xo'p, 8 yildan beri qurilish, dizayn, arxitektura sohasida ishlab kelamiz. Bu vaqt mobaynida juda ham ko'p qurilishlarni, juda ham ko'p remontlarni, juda ham ko'p dizaynlarni, arxitektura yechimlarini amalga oshirib, o'z yurtdoshlarimizning xonadonlarida buni amalga oshirib, o'z egalariga topshirganmiz va bundan yurtdoshlarimiz juda ham mamnun bo'lib, ana o'sha qurgan binolarimiz yoki bo'lsa qilingan dizaynlarimizda rohatlanib, maza qilib yashab kelishmoqda. Xo'p, undan tashqari bu vaqt mobaynida juda ham ko'plab malaka oshirishda bo'ldim, juda ham ko'plab tajriba orttirishimga sababchi bo'lgan ikkita narsani qo'shimcha qilmoqchiman. Birinchisi, Moskva shahrida o'sha qurilishga oid bo'lgan bilim va tajribalarni o'zlashtirganimdan keyin O'zbekistonga qaytib kelib, juda ham ko'p katta loyihalarni, katta arxitektura ishlarini amalga oshirganmiz va dizaynlarni qilib berganmiz. 2024-yilda 5 oy vaqt mobaynida Dubay shahrida o'sha dizayn ishlarini qilishda, arxitekturniy loyihalarni qilishda juda ham tajribali bo'lgan mutaxassislar bilan ishlab, bilim va tajribalarini sezilarli darajada oshirib, yuqori texnologiyalarni o'zlashtirgan holda bugungi kunda O'zbekistonda o'zimizning yurtdoshlarimizning xonadonida ana o'sha bilim va tajribalarni qo'llab kelmoqdamiz. Bu juda ham yaxshi yechimlarni, juda ham chiroyli bo'lgan uylarni loyiha qilishimizda, interyer dizaynlarni qilishimizda o'z samarasini berib kelmoqda. O'sha Dubay shahrida Russian Design forumlarda qatnashib, мировой уровеньdagi dunyoga taniqli bo'lgan mutaxassislar bilan fikr mulohazalar almashib, ulardan sezilarli kerak bo'lgan bilim tajribalarni olgandan keyin albatta bugungi kunda bu O'zbekistonda o'z mevasini berib kelmoqda. Men o'ylaymanki, sizning ham xonadoningizda eng chiroyli bo'lgan uylarni, xonadonlarni va xonalarni yaratib berishda albatta xizmat qilamiz degan niyatdamiz. Pro interyer dizayn nima degani? Xo'p, shunaqasi ham chiqdim desa albatta chiqqan. Xo'p, biz bugungi kunda mijozlarimizga, yurtdoshlarimizga interyer dizayn qilib beradigan bo'lsak, yo har qanday loyiha qilib beradigan bo'lsak, qurilishda bo'lsin va boshqa yo'nalishlarda bo'lsin, biz katta-katta chegirmalarni bera olamiz. Oldin interyer dizayn xizmati bo'lardi, faqat interyer dizayn qilib berilardi. Endi biz sizga maxsus pro interyer dizayn xizmatini taklif qilamiz. Biz bilan ishlashda faqat interyer dizaynni emas, interyer dizaynni biz qilib bergandan keyin qolgan o'sha 5 ta yo'nalishda chegirmalarni ham biz sizga taqdim qila olamiz. Endi buning ichida masalan dizayndan tashqari ishchi loyihalar bo'ladi. Ishchi loyihalarni qilib bergandan keyin dizayn o'zidek chiqishi uchun biz avtorskiy xizmat nadzor deyiladi, xizmatimiz bor. Avtorskiy xizmatni ham biz sizni xonadoningizga borib, chizilgan loyihalar, chizilgan o'sha interyer dizaynlar o'zidek chiqishini kafolatlaydigan bepul. o'zimizni konsultatsiyamizni berib kelamiz. Xo'p, narxlar nimadan kelib chiqadi interyer dizayn xizmatlarini qilishda? Bugungi kunda interyer dizayn chizadigan juda ham ko'p yurtdoshlarimiz bor, mutaxassislar bor va shogirdlar bor. Bugungi kunda ularni qanday ajratib olish kerak aslida? Narxlarni o'shandan keyin belgilash mumkin bo'ladi. Xo'p, o'zini hurmat qiladigan arxitektor dizaynerlar har doim portfolio yig'adi, o'zini qilgan ishlarini Instagramda bo'lsin, xoh onlayn ko'rinishda bo'lsin, portfolio sifatida yig'ib, har doim mijozlar bilan gaplashganda uni taqdim qiladi. O'sha taqdim qilingan portfoliodan ham ko'rib, o'sha arxitektor bo'lsin yo dizayner bo'lsin, ularning darajasini bilish mumkin. Darajadan kelib chiqadi narxlar. Hozir to'xtalamiz. Xo'p, endi undan ham tashqari shunday dizaynerlar bor. Dizaynda masalan o'tirib kompyuterda chizadi, juda ham zo'r chizaman, juda ham zo'r chizyapman deb o'ylashi mumkin. Lekin aslida qurilishda bu narsalar juda ham ko'p uy egalariga расход ga tushadi. Biz qurilishdan chiqqan mutaxassis sifatida birinchi biz o'zi boshlaganimiz qurilish bo'lgan. Qurilishdan keyin og'riqlar bo'lganligi uchun, ya'ni o'sha dizaynda juda ham ko'p xatoliklar bo'lganligi uchun keyin dizayn qilishni ham o'zimiz boshlaganmiz. Xo'p, biz qurilishdan chiqqan mutaxassis sifatida dizayn qilishda remontda uchraydigan barcha kamchiliklarni, barcha ortiqcha расход larni, barcha vaqt cho'zilishiga bo'lsin, boshqa narsaga bo'lsin, hamma yechimlarni dizayn qilishda yechib ketamiz, ya'ni qilib beramiz. Bu uchun biz 8 yildan oshiq shu sohada qurilishda ichida yurgan mutaxassis sifatida ta'kidlab ayta olamanki, bu narsani hamma ham qila olmaydi. Chunki qurilishga kirmagan odam dizayn qilishda juda juda ko'p xatoliklarga yo'l qo'yadi. Bizda aksi bo'lgan, qurilishdan dizaynga chiqqan mutaxassis bo'lganimiz uchun har bir jarayonlarni yechimini berib ketamiz. Endi narxga to'xtaladigan bo'lsak, narxlarni man boshqalar narxini bilmayman, qiziqmaganman. Biz o'zimiz nima beramiz? Bugungi kunda mana shu videoni siz ko'rib turgan paytda 20 dollarlik dizaynlarni biz hozir 12 dollardan qilib beramiz. Xo'p, buni ichida hamma o'sha скидка larimiz, hamma o'sha kiradigan надзор larimiz borib tekshirib qilib berishimiz, ya'ni bir oyda bo'lsin, 2 oyda bo'lsin, 3-4 marta, 2 marta borib qarab, o'sha loyihalar o'zida ketayotganini tekshirib qarab berishlarimizning xizmat narxi atiga 12 dollar. Buning ichida hamma ishchi chizmalar, albomlar, hamma narsasi kiradi va undan tashqari qolgan 5 ta yo'nalishda ham 10% dan скидка lar bor. Tasavvur qiling, endi siz 5 ta yo'nalishda 10% dan скидка olganda 50% ga yaqin скидка olasiz, barchasini qo'shib hisoblaganda. Va yana undan tashqari bizni eksklyuziv скидка larimiz bor qurilish mollarida. Ana o'sha qurilish mollaridagi barcha скидка mizni sizga beramiz. Tasavvur qiling, endi siz 12 dollarga dizayn заказ qilib, 1 kvadrat 12 dollar. Siz 60% gacha bo'lgan chegirmaga ega bo'lasiz. Qanday yaxshi? Xo'p, hozir aytganimdek, biz bilan ishlashning afzalliklari qisman bo'lsa-da bu anunga kiradi. Xo'p, o'sha ta'kidlab o'tganimdek, qurilishda ishlaganimiz, Design Prodagi 60% ga yaqin скидка lar, bularning har biri biz bilan ishlashning afzallik etaplariga kiradi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Xo'p, endi aldanib qolmaslik uchun nima qilish kerak? Sir emaski, bugungi kunda ko'p yurtdoshlarimiz dizayn qilishda bo'lsin, arxitektura xizmatlarini qilishda bo'lsin va remont, boshqa sohalarda juda ham ko'p aldanib qolgan yurtdoshlarimiz bor. Xo'p, biz har doim mijozlarimizga rasmiy shartnoma ko'rinishidagi shartnomalarni taqdim qila olamiz va bu o'z navbatida yurtdoshlarimizning xotirjamligi uchun ham va bizning xotirjamligimiz uchun ham albatta kerak bo'lgan bu guvohnoma, chunki bu O'zbekiston Respublikasi tomonidan kafolatlangan va himoyasiga olingan rasmiy shartnoma bo'ladi. Shuning uchun har doim kim bilan ishlashingizdan qat'iy nazar, bu kichikroq dizayn bo'lsin yoki kichikroq remont yoki kichikroq qurilish bo'lsin, barchasida albatta siz mutaxassis bilan rasmiy ko'rinishdagi shartnoma qilib qo'yganingiz nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Chunki bugungi kundagi mutaxassisman deb yurgan ba'zi kishilar, bular mutaxassis emas. Chunki mutaxassisman deb Instagramga chiqqani bilan yoki mutaxassisman deb sizni uyingizga kelgani bilan bular mutaxassis ko'rinishdagi odamlar bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun portfoliosini ko'ring, qilgan ishlarini ko'ring, rasmiy shartnomada ishlaydimi, yo'qmi, o'sha aytilgan muddatda qilib beradimi, yo'qmi, hammasini tekshirgan holda siz o'sha insonni qanaqa darajadagi, qanaqa уровень dagi odam yoki kompaniyaligini bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Har doim bu hozirgi ta'kidlab o'tgan ma'lumotlarim bizni 8 yildan oshiq vaqt mobaynida orttirilgan bilim, tajribalarni ustiga qurilgan video. Shu narsalar albatta bo'lgan, bundan ham yomonlari bo'lgan. Endi videoda buni ta'kidlab gapirib o'tirmadim, eng kerakli ma'lumotlarni berishga harakat qildim. Agar sizga arxitektura, dizayn loyihalari kerak bo'lsa, bizga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Biz sizga yaqindan yordam beramiz. Orttirilgan bilim, tajribalarni sizni xonadoningizda har doim qilishdan biz xursand bo'lamiz.